Sizga o'xshamadi qizingiz. U erkaroq, o'jarroq yana. Ayting, nima istar ko'nglingiz? Nima yegisi kelyapti, ona? Palovmi yo sergo'sht norinmi? Hech tortinmay ayting barini, poyingizga sochay borimni. Nima yegisi kelyapti, ona? Bolam, bolam deb yuravermang. Har narsaga kuyunavermang. Ey, bo'ldi, shu pensiyangizni hech kimga beravermang. Hamma qadrini bilyapti, ona. Endi og'iz oshga yetganda oshqozonga botar demang-da. Axir topib keldingiz-ku biz yeganda. Eh, bu hayot shunaqa ekanda. O'ylab emas, o'ynab yengsiz ham. Sal gerdaying, bolam topib keldi dengsiz ham, biz siz luqma topmadingiz lek. Yog'li, yog'li oshlar yedik sizsiz ham.